abdulloh ibn abbos roziyallohu anhu marhamat qildilar rasululloh sallollohu alayhi vassallamni hadislariga muvofiqki sihaqun nisa zinan baynahunna dedilar ya'ni ayollarni bir birlariga nisbatan gaplashadigan ya'ni hayosiz so'zlari ularni o'rtalaridagi zinodir deb rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qildilar bugungi kunda bor bo'lgan illatlardan bittasi bu demak erkak bilan gaplashmayapmanku biz o'zaro ayollar o'zimiz suhbat qilyapmizku deb turib bugun ayollar bir birlariga behayo so'zlarni aytishyapti behayo so'zlarni gapirishyapti yani şey hattoki shu darajada bo'lyaptiki bugun bir birlariga yozishmalari internet orqali tarqalyapti a ovozlik bo'lsin videolik bo'lsin va hokazo yozishmalar bo'lsin odamlarni o'rtasida tarqalyaptiki ayollar bir birlariga buzuq so'zlarni buzuq kalimalarni aytishyapti endi bundan to'xtatishlikni yo'li nima desa rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislari rasululloh aytdilarki bu ish ayollarni o'rtasida o'zaro qiladigan yani zinolari bu zino bu man qilingan ish bu dinda harom qilingan amal ulamolarimiz aytadilar nima uchun ayollar bu ishdan qaytarilindi nima farqi bor gapirsa deb turib bir aqlsiz inson aytsa unga javob qilinadiki har bir ishni boshlanishi u haqida gapirishdir ha biron bir, bir narsani gapirgandan keyin o'zi g'ofil bo'lib yurgan zino hayoliga ham kirmagan ayol bu so'zlarni gapiravergandan keyin ayolni hayoli qochadi ayolni fikri buziladi ayol <laughs> zinoga oshiq bo'lib qoladi zinohini xohlaydigan bo'lib qoladi zinoga yuradigan bo'lib qoladi shuning uchun ham din zinodan qaytarishlik uchun uni olib boruvchi yo'llarni <laughs> ham to'sdi uni vositalarini ham to'sdi uni sabablarini ham man qildi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollarni bir birlariga aytadigan uyatsiz so'zlari o'rtalarida zinodir <laughs> dedilar